Davlatimiz rahbari farmatsevtika sohasini tartibga solish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonga imzo chekdi. Hujjatga ko'ra, dorilar bilan bog'liq potensial xavf-xatarlarni tezkor aniqlashga qaratilgan farmakologik nazorat tizimi tashkil etiladi. Farmonda ko'zda tutilgan yana boshqa muhim jihatlar navbatdagi sharhimizdan o'rin olgan. Farmon bilan aholining sifati, xavfsizligi va samaradorligi kafolatlangan dori vositalari, tibbiy buyumlar va tibbiy texnika bilan ta'minlashni yanada yaxshilash hamda farmatsevtik mahsulotlar muomalasini tartibga solish jarayonlarini takomillashtirish ko'zda tutilgan. Unga ko'ra, 2024 yil 1 iyuldan boshlab dori vositalari va tibbiy buyumlarni tayyorlovchi, ulgurji hamda chakanar realizatsiya qiluvchi tashkilotlar aholining sifati, xavfsizligi va samaradorligi kafolatlangan dori vositalari va tibbiy buyumlar bilan ta'minlash uchun mas'ul bo'lgan tashkilot sifatida e'tirof etiladi hamda ularga nisbatan davlat nazoratini amalga oshirishning alohida qoidalari belgilanadi. Sifatli dori vositalari bilan ta'minlash nafaqat davlat organlarini vazifasi, balki bu yerda tadbirkorlik subyektlarining ham alohida o'rni mavjud. Shu sababli farmonda tadbirkorlik subyektlariga ham vazifa yuklanmoqda, ya'ni dori vositalarini va tibbiy buyumlarni tayyorlash, ulgurji va chakana realizatsiyasi bilan shug'ullanuvchi tashkilotlar, ular aholini sifatli, xavfsiz va samaradorligi kafolatlangan dori vositalari bilan ta'minlashga teng javobgar sifatida ko'rilmoqda. Dori vositalari va tibbiy buyumlarni tayyorlovchi, ulgurji hamda chakana realizatsiya qiluvchi tashkilotlarda ularga berilgan litsenziya talablariga rioya etilishini bir yilda ko'pi bilan bir marotaba vakolatli organni xabardor etish orqali nazorat qilish tartibi joriy etiladi. Sog'liqni saqlash vazirligida barcha tibbiyot tashkilotlarini o'zida qamrab olgan o'sha dori vositalari nojo'ya ta'sirini tezkorlik bilan yetkazib berish imkoniyatini yaratuvchi maxsus elektron axborot tizimi yaratilinadi. Va bu axborot tizimida bevosita aholini murojaat qilish imkoniyati yaratilinadi. Dorixonalarda faoliyat yuritayotgan mutaxassislar, bundan tashqari o'sha tibbiyot tashkilotlaridagi mutaxassislar foydalanish mumkin hisoblanadi. Endi dori vositalari va biologik faol qo'shimchalarni teleradio kanallar orqali reklama qilish uchun ishlab chiqilgan kontent Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan berilgan xulosasi asosida efirga uzatiladi. Farmon bilan belgilanmoqdaki bojxona omborlari ham o'sha belgilangan xalqaro standartlar asosida o'z faoliyatini tashkil etishi kerak. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunda respublikamizda 400 dan ortiq bojxona omborlari faoliyat yuritadi. To'g'ri, bu barcha bojxona omborlarida dori vositalari yoki tibbiy buyumlar saqlanmasligi mumkin, lekin o'sha saqlanganda ham ular belgilangan normalar asosida tashkil etilishi kerak. 2026 yilning 1 yanvaridan boshlab zarur saqlash amaliyoti GSP talablariga muvofiqlik bo'yicha sertifikatga ega bo'lmagan bojxona omborlari va erkin omborlarda dori vositalarini saqlash taqiqlanadi. Ularning farmakologik nazorati xalqaro talablar asosida tashkil etiladi va farmakologik nazorat faoliyati tubdan qayta ko'rib chiqiladi.